qonunchilikka ko'ra pensionerlar pensiya miqdorini qayta hisoblab chiqishi uchun asos paydo bo'ladigan taqdirda pensiya miqdorini qayta hisoblab chiqish to'g'risida pensiya jamg'armasi bo'limiga ariza bilan murojaat qilish huquqiga ega pensiyani qayta hisoblab hisoblash quyidagi hollarda amalga oshiriladi pensioner pensiya miqdoriga ta'sir ko'rsatuvchi qo'shimcha hujjatlarni taqdim etgan taqdirda nogironlik guruhi o'zgarganda boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oila a'zolari soni o'zgarganda pensiyani hisoblashning bazaviy miqdorlari o'zgargan taqdirda daromadlar indveksatsiyasi qilingan taqdirda pensionerlar pensiya qayta hisoblash uchun ana shunday huquq paydo bo'lgandan keyin istalgan vaqtda murojaat etishlari mumkin